Assalomu alaykum, aralash qullash aziz muxlislar. Sizlarga ajoyib yangiligim bor. Qanaqa dislami? Aralash qullash va Megabox sizlar uchun super aksiya. Megaboxdan mega aksiya. Xullas qaranglar, Megaboxdan sovg'a rasmi tushirilgan kartochka topasizlar va sizlarga Megaboxdan har xil sovg'alarimiz taqdim etiladi. Bu 30 ta samokat, 25 ta badminton va bolalarga kerakli narsalardan bittasi 20 ta futbol koptoklari, 15 ta smartwatch soatlari, 10 ta roliklar va 5 ta velosiped. Uyanmaylik, super sovg'alarimiz bor. Qanaqa deysizlarmi? Telefon, elektr samokat, o'zimga yoqadigani ham bor, PlayStation. Sizlarga buni aralash-qurlash tavsiya etadi va men ham o'z omadingiz o'z qo'lingizda. Megabox bilan o'z omadingizni sinab ko'ring.